eğer sizden internet nima deb sorsa, ko'p maqsadni aytishingiz mumkin. İnternet tarmoqlarning tarmog'idir. Bu nimani anglatadi? Faraz qiling, siz kimsasiz orolda internetsiz yashaysiz. Shuningdek, oroldagi barcha kompyuterlar kabel yordamida o'zaro bog'langan. Sizda shunday ichki tarmoq hosil bo'lgan. Bu ichki tarmoqda oroldagilar bilan fayl almashish, do'stlarga xat yo'natishingiz mumkin. Hattoki o'zingizning veb saytingiz, qidiruv tizimingiz va boshqalar bo'lishi mumkin. Shundan so'ng boshqa oroldagilarning ham o'z ichki tarmog'i borligini bilib qoldingiz. Nima uchun boshqa orollar bilan bog'lanish, shuningdek ularga xatlar yozish, mening kompyuterimdagi veb sayt bilan boshqa oroldagilar tanishi mumkin emas deb o'ylaysiz? Bunday tarmoq internet bo'lib, dunyodagi lokal tarmoqlarni o'zaro bog'lash uchun xizmat qiladi. Orol misoli siz o'ylagandek emas. Kontinentlar orasida yo'g'on qalin kabellar tortilgan. Ular okean ostida joylashgan. Agar bu kabellar urushda yoki yirtqich baliqlar sabab uzilsa, unda Amerika, Yevropa, Avstraliya segmentlari parchalanib ketadi. Yana orol misoli Shimoliy Koreya mamlakati bor. Ular butun dunyodan ajratilgan va ular bilan hech kim do'stlashmaydi. Ularning o'zlarining Kwanmyon ichki tarmog'i mavjud. Bu tarmoq internetga ulanmagan. Agar qandaydir tarmoq internetga ulangan bo'lsa, u uning bir qismiga aylanadi. Maktabingiz tarmog'i internetga ulangan bo'lsa, u internetning bir qismi bo'ladi. Bu shuni anglatadiki, o'zingiz veb-sayt yaratishingiz va uni o'z kompyuteringizga joylashingiz mumkin. Dunyodagi odamlar unga kirishlari va uni ko'rishlari mumkin. Hozircha shunday tasavvur qiling. Dunyodagi barcha veb-saytlar shunday qilingan. Ular qayerlardadir joylashgan. Ommaviy, taniqli va ko'p foydalanuvchilar kiradigan veb-saytlar uy kompyuterlarida joylashmagan. Balki ular uchun maxsus kuchli kompyuterlar yoki o'zaro biriktirilgan kompyuterlar, ya'ni klasterlar deb nomlanuvchi kompyuterlarda joylashgan. Biroq bu yerda ham ishning mohiyati o'zgarmaydi. Shunday qilib, internet nima? U tarmoqlarning tarmog'idir. Shuning uchun internet 3 qismdan iborat. Biz shulardan biri haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Keling, endi qolganlari bilan tanishamiz. Keyinchi, internet qanday tuzilgan? Bepul kursiga a'zo bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha, xayr.